Kelgusi haftadan boshlab Dushanbedan Termizga avtobus qatnovi yo'lga qo'yiladi. Toshkent Xo'jand yo'nalishida 26 yillik tanaffusdan so'ng tiklangan qatnovdagi birinchi avtobus 15 may kuni peshin soat 15:00 da qadimiy Xo'janddagi Rohi Abreshim avtobus bekatiga yetib keldi. Unda O'zbekiston davlat idoralari, transport shirkati xodimlari, sayyohlar va jurnalistlar yo'lovchilarga aylandi. Toshkentdan kelgan mehmonlarni So'g'it viloyati ma'muriyati rahbarining birinchi o'rinbosari Rustam Rahmatzoda boshchiligidagi delegatsiya kutib oldi. Qo'shni davlatlar o'rtasida avtobus qatnovi tiklanishiga bag'ishlangan qisqa marosimda xabar qilinishicha, kelgusi haftadan boshlab avtobusda Dushanbedan Termizgacha borish mumkin bo'ladi. O'zbekiston Transport vazirligi vakili Xayrulla Karimov hukumatlararo kelishuvga binoan yaqin kelajakda Dushanbe-Denov, Panjikent-Samarqand, Toshkent-Farg'ona yo'nalishi bo'yicha avtobus yo'nalishlari ochilishini ta'kidladi. Ma'lum bo'lishicha, qo'shni davlatlar o'rtasida O'zbekistondan Manzara turizm kompaniyasi va Tojikistondan Asia Express kompaniyasi avtobuslari qatnaydi. Xo'jand-Toshkent yo'nalishiga chipta 50 somoni turadi, ammo kelajakda uning qiymati qayta ko'rib chiqilishi mumkin, deyishdi kompaniya vakillari. Eslatib o'tamiz, avvalroq O'zbekiston va Tojikiston o'rtasida avtobus qatnovi tiklangani xabar berilgandi.